bo'lgan voqealar asosida. Emilia Clark, Jack Houston, Halokatli aloqa filmida. Eng dahshatli o'lim nima ekanini bilasizmi? Bu yerda nimadir borga o'xshaydi. O'ylashing uchun juda ko'p vaqting bo'lishi. Bu azob beradi. O'zing bilgan hodisalar azobi. Ushbu daraxtlarni ko'ryapsizmi? Ular nima bo'lishini bilishadi. Ular kimdir o'lishini bilishadi. Qachonlardir boshqalar kabi oddiy qizaloq edim. Oddiy bir shaharda yashardim. Va boshqa hamma qizlar kabi bu shahardan ketishni orzu qilardim. Ammo bari teskari ketdi. O'ylaganlarim amalga oshmadi. Konlar yopilar, kompaniyalar bankrot bo'lardi. Oilalar parokanda bo'lgan. Maosh borgan sari kamayar, oyliklar berilmasdi. Bolalar qarovsiz qolardi. Hisob varaqalari esa kelaverardi. Tanlash imkoni qolmasdi. Hech bo'lmasa o'zing shunday deb o'ylarding. Majbur bo'lgan ishingni qilishdan boshqa chora qolmasdi. Shu bilan o'zing ham o'zgarding, sekinlik bilan, qadam va qadam. Mana nihoyat iblis bilan yolg'iz qolasan. Kiprik qoquncha fursat o'tmasdan uning cheklarini pulga almashtira boshlaysan. Shunmi o'ngimmi? Kimlarni ko'ryapman? Salom, Bampi. Kechqurun kelasanmi? Bo'lmasam-chi. Axir bugunga kelishgandik. To'ppa-to'g'ri. Ajoyib. Nima istaysan, singiljon? Soch turmagini o'zgartirasanmi? Kentukki shtatining Paykvel shahriga xush kelibsiz. Seni qo'yib yuborishni istamayotgan shaharga. Jinursun bu nimasi? Salom oyi. Allaqachon kun yarmidan og'di. Sen esa hali ham yotoq kiyimidasan. Hech bo'lmasa ovqatlandingizmi? Yo'q. Yo'q, nega yo'q? Chunki dadangiz hali ham turgani yo'q. Mana nima uchun? Shundaymi? Jinursun, kech shuning uchun sen bilan ajrashganman. Ish yoqmas, yalqov. Allaqachon tushlik bo'ldi. Bolalar esa nonushta qilishgani ham yo'q. Bu nima qiliq? Bolalarga bu mumkin emas. Buni tushunishing kerak edi. Ma, ol qizalog'im. Rahmat, oyi. Barakalla qizalog'im. Bo'lmag'ri gaplarni qo'ysang-chi, ajralishing sababi 85 dollarlik yordam pulini olish edi. Suzi, buncha to'polon nega kerak? Biror narsa shart bo'lsa, ishora qilsang, biz hammasini uddalaymiz. Ayg'iringni jilovlasang olasanmi? Tur, befahm. Ijara haqqini to'la, tekinxo'r. Meni Suzi deb chaqira ko'rma. Parkisetim bilan seni yolg'iz qoldiradi deb o'ylaganmiding? U holda ishlab topgan pulimni yarmini nima uchun senga beraman? Yana boshlama, Suzi. Bolalarga qarashda yordamlashing uchun. Ularni hatto ovqatlantirmayapsan ham-ku. Bu haqda eshitishni ham istamayman. Meni Suzi deb chaqirma. Cheklarni yig'aman. Ularni naqd pulga almashtiraman. Xo'sh, o'zingcha nima ish qilyapsan?
Qolgan yarmi qani? Faqat G'arbiy Virjiniyani naqtladim. Kentukkiga ulgurolmadim. Nega ulgurmading? Chunki bankda politsiyachi bor ekan. Nima bo'pti? Nima bo'pti deysanmi? To'limachilik qilayotganimda politsiyachining kuzatib turishi menga yoqmaydi. Tushunarlimi? A? Sen Kentukkida hech qanday jinoyat qilmayapsan, chunki sen shu yerda yashaysan. To'limachilikni esa G'arbiy Virjiniyada qilyapsan. U holda o'zing borib pullaringni ol, tushundingmi? To'shakda yotishni men ham uddalayman. Sen esa bu yerdan qorayni o'chir. Keyin ijara haqini to'lamaydigan do'stlaring Jo bilan ham birga yo'qollaring. Ahmoq do'stlaringni olib kelma. Axir senga aytdim-ku. Bu haqda eshitishni ham istamayman. Tushundingmi? Xo'p. Konlar yopilgach, bu shaharda kun ko'rishning ikkitagina yo'li qolgandi. Dafn biznesi va giyohvand moddalar savdosi. Ba'zida dafn qilish byurosida ishlamaganimdan afsuslanib ketaman. All my life, all I ever wanted was to get out of Parkville. Bu yerga kim nimaga ham kelardi, buni hech qachon tushunmasdim. Salom, Dak. Agent Patman. Mark Patmanni ilk bor ko'rganimda, bunaqalarni faqat jurnallar muqovasida ko'rgan bo'lsam kerak deb o'ylagandim. Mahkamamizga xush kelibsan. Mark Patmanman. Bu esa rafiqam Keti. U xuddi bolalikda orzu qilgan, hamma narsa yaxshi joydan kelganga o'xshardi. Go'yo men uchun hammasi aniq va tushunarli bo'lgandek tuyulardi. Hammasi muvaffaqiyatli boshlab olishingda, shundaymi? Ishni ochishing lozim. Shunday tashlandiq joy bo'lsa ham, bir nechta giyohvandlik ishlari anavi olishni xohlamagan. Yo'q, bu yerda banklar nomaradigan to'da bor. 4 oy mobaynida 11 ta bankka bosqinchilik uyushtirishgan. 20 ming dollar o'marilgan. Bu o'rtacha maoshdan ham kam-ku. Nazarimda bu yerda banklarda ham pul yo'q o'xshaydi. Ammo shu bilan birga talonchilik ko'rsatkichlarini 3 barobarga ko'paytirish ham lozim edi. Demak, u nimanidir o'rganishga ulguribdi. Xo'sh nima? Yo'q, shunchaki rafiqamni hamma ko'rsatkichlardan xabardorligi menga yoqyapti. Mark, faqat kiyimingni yechgan joyingda qoldirma. You coming home? My baby's coming home. Still have my soul coming. Oh, oh, oh. Coming. Qurolingni yerga tashla. Mashinadan tush. Qurolni yerga tashla dedim. Pekveldagi FBR idorasi. Bunday joylashtirish kimning xayoliga keldi? Buni menga aloqasi yo'q. U yerni tartibga keltirish meni vazifam emas. Yarim yildan so'ng nafaqaga chiqaman. Eshitishimcha akademiyaga qadar arxivda ishlagan ekansan. Shu to'g'rimi? Idorada o'tirganlardan yaxshi agent chiqmaydi deyishadi. Ha, chindan ham shunday deyishadi. Ammo ular adashishadi.
FBR Pekvel. Nega tashqariga yugurib chiqding? Xo'sh, nima qilishim kerak edi? Qo'lida qurol bilan bankka kirishga yo'l qo'yishim kerak edi. Sizga eslatmada ko'rsatilganidek, ichkarida qolishing shart edi. Uni qo'lga tushirishga urinyapmiz. Ichkaridagi oddiy fuqarolar bilanmi? Bu telbalik-ku. Ko'rinib turibdi, mashina raqamini ham eslab qolmagansan. Hech qanday raqami yo'q edi. Mashina raqamsiz edi. Mashinani taniy olasanmi? Yo'q. U holda bu ish yopildi. Biror narsa demoqchimisiz? Yo'q, shunchaki seni o'rningda bo'lganimda edi. Konveng Tengdagi hamkasbimga aytib, seni sutka davomida nazoratga olishlarini buyursammikin? Nima, tahdid qilyapsanmi? O'zing qayerdansan? Benvel, Connecticut. U qayerda? New Yorkdan yarim soatlik yo'l. Shunaqa joyni eshitganmisan o'zi? Isming bormi o'zi? Mark Batman. Randy McCoy. Randy McCoy serialidagi kabbimi? Shunday desa ham bo'ladi. Meni ham xafa qilishsa aslo kechirmayman. Xo'sh, okrug politsiyasida ko'pdan beri ishlaysanmi? Noyabr oyidan beri. Yangi sherif oyimning do'sti bo'ladi. Oyimning do'sti deysanmi? Shu yo'l bilan ishga joylashdingmi? Ha. Xo'sh, o'zing hukumatda qachondan beri ishlaysan? 2 hafta bo'ldi. Sen birinchi. Shunday qilsak durustroq bo'ladi. Bu o'sha mashinami? Xuddi o'zi. O'tir. Tushunmadim, mashinani qaytarish unga nega kerak? Ba'zilar o'zini softil kovboy deb o'ylashadi va mashinani egasiga qaytarishga ahd qilishadi. Xo'sh, ahvoling qalay? Qazlashyapsanmi, hammasi joyida? Mahkamroq ushla. Ana u. Hammasidan ko'proq Mark Batman qahramon bo'lishni istardi. Bu uning bolalikdagi orzusi edi. FBR agenti bo'lish va yomon kimsalarni tutish. Axir kasbing yomon kimsalarni tutish bo'lsa, albatta sen yaxshi insonsan, shunday emasmi? FBR, to'xta, yo'qsa otaman. Shundan kamgina vaqt o'tgach, ahmoq mijozlarimizdan biri to'polon ko'tardi. Kichik ukam Bons bilan janjal chiqardi. Seni yaxshi ko'raman, bilasanmi shuni? Bo'ldi qilsang-chi. Qarta o'ynashimga xalaqit berma. Bu meni kichik ukam, tushundingmi? Endi pullar meniki. Qani pullarimni qaytarchi? Men ukam shunaqa. Endi ular meniki. Unda ber bu yoqqa. Kelchi. Bas, bas ukamga tegma. Qani bu yerdan yo'qol. Kerakmas. Nima qilyapsan? Shoshma. Bons. To'xta. Buning uchun pushaymon bo'lasan. Jinursan. Qani bu yerdan yo'qol. Yo'q. Jinursan. Qani pushaymon bo'lasan. Yaramas. To'xta, Bons. Hozir ko'rasan. Bons, menga qo'rqitasan-chi? Jinursan, nimalar qilyapsan? To'xta, ukajon. Hammasi yaxshi bo'ladi axir. Hozir ko'rsataman. Georgia, qochdik. Bons. Bons. Kel, qaraychi. Mahkamboz. Bu nimasi? To'xta. To'xta. Bons, hammasi yaxshi bo'ladi. To'xta, iltimos.
Bons! Bons! Bons, menga quloq sol! Mayli, biz ketdik. Yo'q. Tez yordam chaqiraman. Nima gap? Mahalliy narkodilerda muammo tug'ilibdi. Uni hisobga olsa bo'ladi. Sherif yoningga kelishimni maslahat berdi. Yo'q, u maslahat bermagan. Chunki yarim tumda boshqalar kabi uxlab yotibdi. Ammo sen hozir 1-2 soat sarflasak, biror narsa aniqlaymiz deb o'ylagansan, shundaymi? Jinursan, joyingdan qimirlama. Qayerga ham borardim. Bu seni ahmoq ukang. Bons, xudoga shukr, qaytganing yaxshi bo'ldi. Politsiyachilarga bu o'zini himoya qilish edi deb aytdik, tushundingmi? Xavotir olma. Yaxshi, aslida ham shunday. Ular ishonishdi deb o'ylaysanmi? Kanoyga kiramiz. Yo'q, kerak. Puli ham yo'q. Mana unga nima kerak? Men ham seni ko'rganimdan xursandman. U o'ldimi? U sog'ayib ketadi azizim, u shifoxonada. Opangni so'zlariga tupurdim. Bu 180 dollar turadi. Sendan hammasi bo'lib 610 dollar. Bularni senga qochib yurganing uchungina beryapman. Tushundingmi? Qa, qa. Ulardan bittasi seniki. FBR, eshikni ochinglar. Taslim bo'lish uchun kelgansan, tushundingmi? Agar orderi bo'lmasa, hech kimni ichkariga qo'yma. Ber bu yoqqa. FBR, eshikni ochinglar. Mana ularni yoqa ot, ahmoq. Ochinglar deyapman. Bizda qidirilayotgan shaxsni yashiryapsiz degan taxmin bor. Biz hech kimni yashirmayapmiz. Ordersiz aniqlagan hamma dalilingiz noqonuniy hisoblanadi. Jinursun, Suzi, kechir. Endi hammasi qonuniy. Qoching. Xo'p, xo'p. Suzi, kesh, ishlar qalay? Qani yura qol. Renzi, hammamdan boshlaymizmi? Albatta. Qani yura qol, hammasi joyida. Qani hamma shu yerga o'tirib olsinchi. O'zlarini ko'rsatmaguncha hech kimni kirgizma degandim. To'pponcha ko'rsatdi, tushundingmi? Bu iltimos emas, qani o'tir. Biror narsa demoqchi emasmisan? Bu ishlarni men boshlamadim. Ammo tugatishing mumkin. Nima, ahmoq ukangni qutqarib qolishimni istaysanmi? Seni o'rningda bo'lganimda o'zim haqimda qayg'urmagan bo'lardim, Kesh. Nahotki. Stoldagi kokainni o'zi yo'q, seni qaytadan bir necha yil panjara ortiga jo'natishga yetadi. Bu ham mabodo xotining qolganlarini oqizib ulgurgan bo'lsa. Nima balo, fol bo'lmasan? Nima deb o'ylaganding? Oynani topdim. Ustida xamir qorgan deysan. Yana geroin to'la xaltacha ham. Shifokor retsepti bor. Nahotki 1 kilo preparat uchun retsepting bo'lsa. Agar unda yaxshiroq narsa bo'lsa-chi? U va Bons bilan kelishuv evaziga muhimroq ma'lumot. Men hech kimni sotmoqchi emasman. Hozir jim turganing ma'qul. Yaxshi bilasan, toki yozma kafolat olmas ekanman, hech qanday kelishuvga rozi bo'lmayman. Nima bo'ldi, Kesh? Toki yozma ravishda kafolat olmas ekanman, hech narsa aytmayman. Bu bilan oldin ham shug'ullangan ko'rinasan. Bunday ishlar bilan ko'p bor shug'ullangan. Nima deb o'ylaysan? Mayli, Kesh hozircha biroz o'ylab olsin. Biz esa narkotik va ukasini olib ketaveramiz. O'zingga ma'qulni ko'raver. Bons o'zini himoya qilish uchun qilgan. Bu haqiqat. Rendi, quloq sol. Tegma menga. Tegma. O'ylashimcha eringni kelishga ko'ndirish senga ko'proq foyda keltiradi. Chindanmi? Chindan. Uni gaplarini eshitdingmi? Ular bilan kelishishdan boshqa choramiz yo'q. Kesh, men rafiqam ham aqlli.
Ba'zida ularning gapiga quloq solib turish kerak. Xayrli tun. Portisville, Kentucky. Peckvilledan 35 mil. Xo'sh, yana bir marta. Sen belgilangan muddat tugaguncha haftalik haq to'lashimizni talab qilyapsan. Ma'lumotni aytmasdan turib, unga to'lanadigan haq uchun talashyapsan. Agar sudda guvohlik berishga to'g'ri kelsa, guvohlarni himoya qilish dasturini ham so'rayapsan, shundaymi? Juda ko'p narsa so'rayotganingni tushunayotgandirsan. Mabodo Jon Gotti bo'lganingda ham bu juda ko'plik qiladi. Men ham kam narsa taklif qilmayapman. Xo'sh, o'sha Jon Gotti kim o'zi? Mayli, mehmonlarimizni xursand qilib tur. Ungacha men xo'jayin bilan gaplashib ko'raman. Mayli, bora qol. Sizlarga qanday baliq oviga borganimni aytib beraman. Bir paytlar jiyanim bilan Nadlendga borgandik. Telefoningizdan foydalansam bo'ladimi? U onam tarafdan qarindoshim. Faqat hech kim xalaqit qilmasin. Asosiysi eng katta baliqlar qayerda bo'lishini yaxshi bilardi. Ulardan birini pastki labidan tutib tepaga ko'tardi. Oyog'i bilan dumini bosdi. Umrimda ko'rgan eng katta laqqa. 30 kilo. Baliqni qo'llari bilan olib chiqdingmi? Albatta. Axir bu Notland ahmoq. Shunga ham ishonib o'tiribsanmi? Trikyu, sendan so'rashni unutibman. Susan Smith. Ha? Sizga qo'ng'iroq qilishyapti. Eshitaman. Bu men opangman. Bolalarimga nimadir bo'ldimi? Yo'q, yo'q. Shunchaki G'arbiy Virginiya ijtimoiy xizmatidan qo'ng'iroq qilishdi. Chinursin. Sen haqingda surishtirishdi. Ijtimoiy xizmatdan ekaniga ishonching komilmi? Ha, u sen haqingda hamma ma'lumotni bilarkan. Tushunarli. Yana biror narsa dedimi? Yo'q. Shunchaki senga aytib qo'yishim shart deb o'yladim. Ha, tushunarli. Rahmat. Mayli, qo'shguncha. Avtomobillar turar joyda ertalab soat 7 da men bilan uchrashuvga chiqasan. Soat 7 da xo'sh, nega sen bilan uchrashim kerak ekan? Ukang borasida kelishib olish uchun. Eringni qamoqdan olib qolish uchun ham. Balki menga aytadigan gaplaring bordir. Kechdan foyda yo'qligi aniq. Men esa xo'jayin bilan gaplashmoqchiman. U kim qo'ng'iroq qildi deb so'rasa ishing bo'lmasin. Seni shaxsiy mulking emasman deb javob ber. Demak, ijtimoiy xizmat ham sen ishing ekanda. Boshqa variantlarim bormi? Bu endi senga bog'liq. Uni xo'jayini rozi bo'lmabdi. Hozirgina aytdim axir, juda ko'p narsa so'rayapsan, Kesh. Agar ulkan baliqni tutmoqchi bo'lsang, xo'rak ham shunga mos bo'lishi kerak. Shundan ham baliq ovi haqida gaplashdingizmi? Ha, ammo u baribir ishoramni tushunmagan ko'rinadi. Ammo hozir hazilni vaqti emas. Senga kim qo'ng'iroq qilgan ekan? Ammo ishing bo'lmasin. Seni shaxsiy mulking emasman. Xo'sh, tugatdikmi? Men hali qahva ichmoqchi edim. Ofitsiant? Jin ursin. Maol, bu uchrashuvga rozi bo'lganing uchun. Ajoyib mashina. Rostanmi? Bu yerda mendan oldin ishlagan yigitdan esdalik. U Los-Anjelesga ishga o'tkazildi.
Olmadı Barıken. Bayekvel'ni kuşlamas eken sen de. Men ham kichkinagina shaharda ulg'ayganman. Bir narsani aniq bilaman. Qachonki omadim yurishmasa, hammasi shu yer bilan bog'liq bo'ladi. Nazarimda dunyodagi eng rasvo yer shu yer. Sizlarni bu yerdan qutqarish mumkin bo'lgan kelishuvga rozi bo'lmayotgan ering-ku axir. U har doim shunaqa qaysarlik qiladimi? Ammo u menga erishdi-ku. Shunday emasmi? Yana uni ering deya verma. Biz ajrashganmiz allaqachon. Shunday, ammo birga yashaysiz-ku. Biz bir tom ostida yashaymiz. Ammo birga emas. Nazarimda u senga mos emas. 200 de. Nima uchun 200? Sen qarayu. Bo'ldi o'zingni bosganda kelinni yoniga yugur, janob kelishgan FBR agenti. Buni anglab yetishim kerak edi. Bu hayotda ko'proq nimani istaysan, Susan? Chindan ham hayoting o'zgarish uchun nima qilish kerak deb o'ylaysan? Bu haqida o'ylab ko'rsa arziydi. Rehabilitatsiya. Va pul. Rehabilitatsiya va pul. Demak, sen giyohvandlikka qaramassan va ko'mak berishlarini istaysan. Ammo o'zing narkodiller bilan bir uyda yashaysan. Ha, bu oson bo'lmasa kerak. Men bunday demadim. Istasang, men nima xohlashimni aytib beraman. Nima xohlashingni yaxshi bilaman. Yana nima federal jinoyat hisoblanishi va nima hisoblanmasligini ham. Iblis shunday paydo bo'ladi. U yovuzlik ko'rinishida kelmaydi. Olovga burkangan maxluq sifatida ham emas. U sen orzu qilgan hamma narsalaringni beradi. U xuddi o'zingday namoyon bo'ladi. Bu meni dadam. Ana u yerda. Hayren Glemri. U tarafida esa Keshning otasi. Alves Dreams Smith. Itvachcha. Ishlaring yurishganida yana shu shaharga qaytaman degan. Xo'sh, qayerda ishing yurishmagandi? Nima ham aytganlarini yodingda saqlab qolyapsanmi? Ha, albatta. Pittsburg. Kesh bilan bir yil Pittsburgda yashagandik. Balki Keshning ba'zi mijozlari haqida menga aytib berarsan. Ular nima bilan shug'ullanishadi, ishlari nimadan iborat? Ya'ni ular yana qanday jinoyatlar sodir etishgan, shundaymi? Ular qamoqqa qolishing uchun, shunaqami? Xuddi shunday. Mark, bu bilan hayotimda qanchalar xatarga qo'yishimni tasavvur qilyapsanmi? Bunday kimsalar bilan yaxshisi hazillashmagan ma'qul. Agar sotqin ekaningni bilib qolishsa, shunchaki uyingga o't qo'yishadi. Bu bir ogohlantirish xolos. Agar yana davom ettirsang, tilingni kesib olishadi. Shu boisdan ham seni maxfiy ravishda reabilitatsiya markaziga jo'natamiz. Bolalaring bilan boshqa shtatga ko'chiramiz. O'zingga esa boshqa ism familiya beramiz. Munosib ish ham. Chindan ham shunday qilishadimi? Albatta. Ular ko'p marta shunday qilishgan. Quloq sol, agar bank o'g'rilarini ushlashga yordamlashsang, senga 10 ming dollar berishlarga kafolat beraman. Ha, 10 ming dollar. Seni ayblamoqchi emasman, Suzi. Shu paytgacha chin dildan harakat qilmagansan, shunday ekan umidsizlikka tushma. Bu umid allaqachon jonimga tegib ketgan. Seni tushunaman. Mana, hozircha buni olib tur. Yodingda tursin, katta tavakkal uchun katta pul to'lashadi. Kichik tavakkal uchun esa kam pul. Tushundingmi? Come on.
Just make sure you read the papers next few days, okay? Easy Street's just down yonder. Come on. Damn. You ain't started going to church again, have you? Why? You wouldn't care if I was being ordained. Am I right? Susan, bunaqasi ketmaydi axir. Senga pul to'lashimni istasang, menga biror ma'lumot berishing lozim. Chindan ham senga allaqachon bir necha $100 berdim. Axir senga aytyapman-ku, hayotimni xatarga qo'yyapman. To'g'ri, ammo shusiz ham hayoting xatarda-ku. Xo'sh, bu qachongacha davom etadi? Toki qamoqqa tushmaganingchami yoki seni o'ldirishmaganichami? Xo'sh, o'shanda bolalaringning ahvoli nima kechadi? Ular qanday yashashadi? Sud ularni keyishga topshiradimi? Farzandlaring bormi? Ha. Demak, xotining ham bor. Biz sen haqingda gaplashyapmiz, Susan. Qani aytchi, u qanaqa? U yoshmi? Go'zalmi? Qad-qomati kelishganmi? O'ziga yaxshi qaraydi, agar shuni nazarda tutayotgan bo'lsang. Ha, demak u mendan yuqori toifadan. Shunday demoqchi bo'ldingmi? Yo'q. Yuqori toifadan bo'lish ayollar uchun hamisha yaxshilik keltirib bermaydi. Agar kinoteatrda ko'nglingni xushlay olmasang, nimasi yaxshi ekan? Bo'ldi, bas qil. Agar kech senga fohishaga qilgandek muomala qilsa ham, bunday deyishga hojat yo'q, Susan. Bu yerda qilmoqchi bo'lgan hamma ishlarim uchun kalit sensan. Tushunyapsan? Men uchun bu shahardagi eng muhim qiz sensan. Xudo haqqi, hafsalamni pir qilma. Martin, Kentucky, Pekvilldan 26 mil olisda. Uning ismi Joe B. Sobiq erim u bilan qamoqda tanishgan. U biz bilan yashaydi. So'nggi 4 oydan beri. Senga qanday aytishni bilmayotgandim. Kechirasan. Bu ahamiyatsiz. Chindan ham 40 mamiltiqlarini ko'rdingmi? Susan, axir bu ajoyib xabar-ku. Bu nima qilganing, bas qil. Axir bunday qila olmasligimni bilasan-ku. Ha, tushundim. Demak, u navbatdagi ish haqida gapirgan. Buni aytishni istamayman, ammo rejasini amalga oshirishga qo'yib berishga to'g'ri keladi. Aks holda sud aybini isbotlay olmaymiz. Jinnarsan.
Bu talonchilik. Eshik yonidan qochinglar. Tezroq qimirlanglar. Senga aytibman, qani tezroq. Tezroq, qani pullarni qopga sol. Tez-tez. Iltimos otmang. Bo'la qol. Qani ikkoving darhol xonadan chiqinglar. Qariya, tezroq qimirla. Qimirlama, qo'llar yuqoriga. Jinursin. Qani senlar hammang, sev yoniga. Qani bo'la qolinglar. Tezroq. O'zlaringni yaxshi tutinglar. Yana bir kimsani otib qo'yishga majbur qilmanglar. Qani endi? U yerda qolgan hammani bu yerga o'tkazinglar. Qani tezroq bo'l. Qimirlasang-chi. Kuni bo'yi seni kutolmayman. Bo'l tezroq. Bo'ldi, tushundim. Pulni qopga sol. Xo'p, xo'p. Ber bu yoqqa. Faqat qattiq yopmang. Rejalaringizni buzib yuborganim uchun uzr. Iltimos. Bo'la qol. Oh, Jinursin. Meni jarohatlashdi. Jinursin. Lanati. Bakeville'dan 6 chaqirim olisdagi ko'mir koni. Nima bo'lganini bilasanmi? Hozirgina Jo 1-chi milliy bankni o'mardi. Tayyormisan? Ha. Ha, ammo endi nima qilishim kerak? Biron bir yashiranadigan joy qidirayotgan aniq. Sen o'sha joyni aniqlashda yordam berishing kerak. Mayli. Yaxshi. Ketishim kerak. Tushundim. Alo, salomatmisan? Qalaysan? Quloq sol. Seni haqqing menda. Ammo muammo bor. Ularga bo'yoq tekkan. Shunaqasini olaverasanmi? Hech qisi yo'q, bo'laveradi. Shunchaki raqamingni va qayerdaligini aytsang bas. Ayt. Mayli, yozib. Bir necha kun o'tgach o'zim qo'ng'iroq qilaman. Mayli, tushundim. Juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Mhm. Yozyapsanmi? Aha. Davom etaman. Ah, faqat hech kim bilib qolmasin. Mayli, ko'rishamiz. Sog' bo'l. Bo'pti. Oyi, nimalar qilyapsiz? Tur, Georgiya, yordam bersang-chi. Nega yotib olding? Rahmat. Hech qisi yo'q. Qani menga berchi. Haq bo'lib chiqishingni istardim. To'g'ri aytyapsan. Bitta giyohvandni tutish uchun 3 ta idora xodimlari ishtirok etyapti. Buni qovaragarchilik uchun bo'shatib yuborishlari ham mumkin. Jorj, bu nima? Jorj Berger Rives. Kentukki shtati FBR va politsiya nomidan gapiryapman. Uy qurshab olingan, darhol taslim bo'lishingni talab qilaman. Jinnursin. Mayli, sen oyim bilan hojatxonaga berkin, men orqa eshikdan chiqaman. Hammaga tushunarlimi? Kelib olish uchun vaqt beringlar. Otmanglar, uning ortidan boramiz. Tezroq. Tezroq. FBR to'xta.
To'xta, aks holda otaman. Patrul mashinalari diqqatiga otishma haqida xabar oldik. 5-ko'cha, 114-uy yonida. Ah, itvachchalar! To'da bo'lib tashlandingiz. Aks holda hammangizni bir yog'lik qilardim. Itvachcha, qo'yib yubor meni. Qayerga mashinaga yaqinlashtirmanglar. Bo'linglar. Qo'yib yubor dedim. O'q ovozini eshitganimda qo'rquvdan o'takam yorilaydi. Kimga qarab o'qizdi, toki burchakda ko'rmagunimcha yuragim qinidan chiqib ketay dedi. Uni yuzini bir ko'rganingda edi. Xudoga shukr, uni tezda qo'lga oldik. Hammasini boshlanishini aytmaysanmi? Chiroqlarning yonishi. Ha, juda vahimali ko'rindi. Xuddi bizni yangiliklarda ko'rsatishayotgandek. Rejamiz ish berdi. Ha, ish berdi. We are a hell of a team. You deserve our reward. Did you ever count one? I could give up from your death and travel through your whole body. No. We'll get us one of them cabins, boy, and you will. Salom azizam. Keti, salom. Bu safar uni qo'lga oldik. U panjara ortida. Salom kichkintoyim. Dadang uyga keldi. Qorning ochdimi? Buni bilaman. Ey xudoyim, nima jarohatlandingmi? Yo'q, vahimali joy yo'q. Shunchaki tegib ketdi. Tabriklayman. Alo, bu Patmenlar uyi. Patmen xonim, men Suzin Smitman. Uyingizga qo'ng'iroq qilayotganim uchun uzr so'rayman. Eringizni qidiryapman. Batafsil aytishimning iloji yo'q. U menga siz haqingizda aytgandi, Suzin. Hozir esa uyda yo'q. Mahalliy aholi bilan aloqalarni yaxshilash payti yuribdi. Biror gapingiz bormi? Menga aytavering agar. Quloq sol, Keti. Agar kim bilandir gaplashmoqchi bo'lsang, ancha avora bo'lishingga to'g'ri keladi. Atrofingdagi hammasi boyvachchalar va o'zlarini osmonda deb bilishadi. Agar chindan ko'ngil yozmoqchi bo'lsang, oddiyroqlarni topishingga to'g'ri keladi. To'g'ri aytyapsan. Konnektikutda ham shunday edi. Chindanmi? Quloq sol. Yopishib oldi deb o'ylama, ammo xohlasang sen bilan qahva ichishimiz mumkin. Mabodo istamasang ham mayli. Hech qisi yo'q. Yo'q. O'ylashimcha bu ajoyib fikr.
Mayli. Ajoyib. Ammo avval o'tirish uchun shinam va tinchgina joy topish kerak. Yana bu gaplar ikkimizning oramizda qolsin. Ha, men ham shunisi yaxshi deb o'ylayman. Ha. Varni, Kentucky, Pekvildan 18 chaqirim olisda. Mark, juda ko'ngil. U bitiruv oqshomida sevgan qizi bilan futbol maydoniga borishganini aytib bergandi. Do'stlari bilan birgalikda. U yerda esa giyohvand moddalar qabul qilgan. Bor yo'g'i bir marta. Shundan so'ng uyiga qarab yugurgan. 2 mil masofani to'xtamasdan chopib o'tgan. O'shandayoq FBRga kirishni orzu qilgan. Bu uning uchun dunyodagi eng muhim narsa edi. Menga shunday deb aytib bergan. Sen farzandidan keyin. Ha, shunday deb umid qilaman. Albatta. Xo'sh, sen o'zingchi? Bu kabi oq ko'ngilmisan? Buni deya olmagan bo'lardim. Katoliklar maktabidan giyohvand moddalar qabul qilganim uchun haydashgan. O'shandan keyin yigitlarga e'tibor bera boshladim. 18 yoshga to'lganimda esa hamma meni muammoli qiz deb atay boshladi. Men 18 yoshimda esa Playboy jurnalida oyning eng ofatijon qizi deb e'tirof etishni orzu qilganman. Ammo bir kuni hamma dugonalarim ulg'ayganini, lekin o'smirligimcha men qolib ketganimni sezdim. Ular turmushga chiqishdi, oilali bo'lishdi. Men esa o'zim yaxshi bilmaydigan erkaklar bilan munosabatlarimni davom ettiraverdim. Va bir kuni to'xtashga qaror qildim. Chindanmi? Xo'sh, buni qanday uddalading? Ota-onamga haqiqatni aytdim. Ular meni davolanishga jo'natishdi. Arizonaga. Narkotik tufayli qarz bo'lib qolgan pullarimni to'lashdi. Keyin esa Markni uchratdim. Endi esa bizning 5 yillik rejamiz bor. Bu yerda 2 yil bo'lamiz. Keyin esa uni kattaroq shahardagi idoraga o'tkazishadi. Ko'tarilish uchun imkoniyatlar ko'proq joyga. O'shanda 2-chi farzandimiz dunyoga keladi. Buni ikkalangiz rejalashtirdingizmi? Ha. Sizlar xuddi bir jamoadekmisiz? Markning aytishicha hammasini boshidan boshlamoqchi ekansan, Susan. Shunchaki aytmoqchi edim, bu juda ajoyib. Men senga jon deb yordam bergan bo'lardim. Nima ichmaysam? Yo'q, ichishni tashlaganman. O'zimga oddiy kola buyurtma qilmoqchiman. Ammo sen chaqonlik qilding. E'tirozing yo'qmi? Yo'q, yo'q. Oh, you're making me crazy, boy. I haven't felt this way since I was 15. I could do this forever. I couldn't get enough of that man. You could have told me 100 times he was empty inside. You could have told me he was just a mirage, and when I got up close, he'd be gone. It wouldn't make no difference. I even liked the risk. When we made love in his wife's bed, that was intense. That was all I needed to know. Oh, my dad was a truck driver. You should have seen his face when he found out I got a scholarship to Pomfret. I told everybody about it. I even told his dispatcher. What's Pomfret? It was a private school we couldn't afford. Now, even with the scholarship, he had to raise like $1,000 a year to pay the extra. Which was hard for him, you know? The first time he talked about me to his friends, I guess it was the first time he was proud of me. He loved you. And he had to go and die when I was in college. I just wish he could have been there when he got into the FBI. He would have gone crazy. You don't have to be perfect to get people to love you, Mark. Look at me.
Hey, what's the matter? Oh, no, I'm just a little drug sick is all. I wouldn't get out to be sober. You're doing great. I'm proud of you. You are the only thing that makes me feel any good these days. Albatta o'zimni yaxshiroq narsalarga loyiqman deb hisoblay boshlagandim. Uni yonida faqat men bo'lishim kerak edi. Balki unga juda qattiq yopishib olgandirman. Keyin esa virus paydo bo'ldi. Bu yerda kim Mark Batman? Menman, nima edi? Birodar, senga 1 million dollarlik ish bor. Aniqrog'i 2 tonnalik giyohvand o'simligi. Uni fosh qilishing mumkin. Ma'lumotlarni aytaman. Qolganini yozib olganing ma'qul. Aytadigan gaplarim bor. U markaz Stoundvilledagi katta miqdordagi giyohvandlik savdosi haqida gapirib beradi. Bularni boshida Rouf Green turardi. U Meksikada giyohvand moddalari yuklangan yuk mashinalarini tayyorlab qo'ygandi. U nafaqat mamlakat ichida ish ko'radi, balki bu xalqaro miqyosdagi ish. Endi esa bu ish uchun menga nima va'da qila olishingizni kelishib olsak. Mark bu ishga butunlay sho'ng'ib ketdi. Corner qiz konida tintuv o'tkazish uchun sabablarim bor. Kon atrofidagi hamma joylarni, transport vositalari va odamlarni tekshirib chiqish lozim. Bu hujjatlarni tasdiqlovchi 3 ta dalilim bor. Mana, Rufus, ashaddiy qotil agar bu yerdaligimni bilsa, tamom bo'laman. Den, xavotir olma, hammasini to'g'rilayman. Menga kun davomida tinim bilmaydigan erkakni ko'rsating, sizga esa qochayotgan ayolni ko'rsataman. Senga aytsam, bu bo'limimiz duch kelayotgan eng yirik ish, shuni unutma. Xo'p, yaxshi. Quloq sol, o'zimizdikilar bilan gaplashdim. Ular 30 nafargacha xodim bera olishar ekan. Biz bilamiz, Rufus tashlandiq ko'mir konida ombor sifatida foydalanishadi. Bu ularning qarorgohi. To'plangan ma'lumotlar va dalillarga ko'ra, aynan o'sha yerda qariyb 2 ton atrofida marixuana saqlanmoqda. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentligini vijdonan ado etishga va'da beraman. Bor kuchimni ishga solishga va'da beraman. Amerika Qo'shma Shtatlari konstitutsiyasini avaylash, saqlash va himoya qilishga ont ichaman. Axir senga aytgandim-ku, bu yerga kelishing mumkin emas deb. Qayerda eding? Mehmonxonada bir necha soatdan beri kutyapman. Axir senga aytdim-ku, ba'zan muhim ishlar chiqib qoladi. Bora olmay qolishim mumkin. Unda nega qo'ng'iroq qilmading? Chunki nimadir sodir bo'ldi. Nega qo'ng'iroqlarimga javob bermayapsan? Chunki nimadir bo'ldi, Susan. Susan, hamma ishni tashlab sening oldingga yugurib bora olmayman. Tushunyapsanmi? Meni ishim, oilam bor. Ammo sen menga ham keraksan. Hmm.
Biz Kesh bilan Pittsburghda yashaganimizda kokain sotuvchisi pora berib turadigan politsiya kapitanini bilardik. Bunga barham berishing mumkin-ku, shundaymi? Bu seni vazifangga kiradi, to'g'rimi? Pittsburghdagi poraxo'r politsiya. O'sha kapitanini qo'lga olish seni vazifang. Bu qachon bo'lgandi? Xuddi ahmoq qizlarga o'xshab, kechdan homilador bo'lib qolgan paytimda. Quloq sol, bu haqida keyinroq gaplashamiz, xo'pmi? Iltimos. Qachon? Senga o'zim qo'ng'iroq qilaman. Qachon? Ertaga, va'da beraman. Nima gap? Qizil tuproq mehmonxonasida ko'ngilxushlik qilib qaytyapsanmi? Yo'q. Aldama. Bampi u yerdan chiqayotganingni ko'ribdi. U yerga bormadim demadim. Ko'ngilxushlik qilmadim dedim. Bampi esa oldin ko'rib, ko'zi bilan guvoh bo'lgach tilga erk bersa bo'lardi. Bu nima qilig'a? Och. Nega uni uyiga bora qolmaysan? Bunday qila olmaysan. Bunday qilishga haqqing yo'q. Yana bu yerga qadam bossang, bo'yningni sindiraman. Yo'q, Kesh yo'q. Kesh bunday qila olmaysan. Yo'qol bu yerdan. Mayli, qola qolsin, Mark. Faqat bir kechaga. Ertaga esa opasinikiga ketadi. Shunday qilishimiz kerak. Uyga bora olmaydi. Men unga ishonmayman. Nima, hammasini o'ylab topgan deyapsanmi? Bunga hayron qolmasdim. U yolg'onchi emas. Buni sen qayerdan bilasan? Ishonchim komil, doimo aldaydigan xabarchiga ishonmagan bo'larding. Menga ishon. Avvaliga u taslim bo'lgandek tuyuldi. Uni qaytarishi mumkindek ko'rindi. Keyin esa aslida nima bo'lganini tushunib yetdim. Senga bir narsa aytsam maylimi? Albatta. Xo'sh, nima ekan? Homiladorman.
martta dunyoga keladi. Bu rejamizda yo'q edi albatta. Shunday bo'lsa-da juda joyi. Nima deb o'ylaysan? Bu mo'jizaning o'zi. Biz Mark bilan har kuni birga edik. Ammo Keti homilador edi. La'nat. Salom, Suzi. Kesh qanday? Ahvoli yaxshimi? Rahmat senga, Rufus. Umid qilaman, savdo ham yaxshi bo'lsa kerak. Oy oxirlab qoldi. Qani ayt, nima seni bunchalar xavotirga soldi? Menga aytishni lozim topibsan. FBR bu yerga bostirib kelishni rejalashtirmoqda. Xo'sh, buni sen qayerdan bila qolding? Ishon menga, Rufus. Buni yaxshi bilaman. Tepaliklarni qattiq nazorat qildik. Tunu kun kuzatdik. Ammo mana bu tarafdan ikkita yuk mashinasi katta tezlik bilan tushib keldi. Ularni ushlashga ulgura olmadik. Ha, buni eshitdim. Endi u yoqda ularni qo'lga olishni iloji yo'q. Ammo bu yerda Rufus Green ustidan xalqaro ish ochishga yetarli marixuana qoldiqlari mavjud. Kechir. Bunda seni aybing yo'q. Bu yerda nima qilyapsizlar? Bu yer jinoyat joyi, janob Green. Bu mening shaxsiy mulkim. Xalqaro giyohvandlik savdosi bilan shug'ullanishingni hozirroq tan olasan yoki rasmiy ayblovni kutasan. Xomtama bo'lmang. Bu ish bilan shug'ullanmay qo'yganimga juda ko'p bo'ldi. Bu mulk borasida o'z rejalarim bor, ammo bu yerga uncha ko'p kelavermayman. Bu shunchaki chiqindixona. Uning so'zlari to'g'riligiga kafolat berishim mumkin. Men ham bu yerda hech qachon bo'lmaganman. Uni bu yerda tushgan surati bor, ahmoq. Kimni ahmoq deyapsan? Sen uchun maxsus agent Pantman men og'ayni. U holda bu yerda bo'lgan dugonangni surat ham bo'lsa kerak senda, xoynahoy. Ha, gapni aytdimmi? Hozir nima deding? Meni eshitding. Yo'q, sen nima deyapsan?
Qanaayt Rufus. U meni eshitdi. Kimdir uyning yon boshdagi derazani sindirdi. Nima? Oyya. Oyya. Hammasi yaxshi bo'ladi, bolajonim, hammasi yaxshi. Yaxshi, faqat shoshilma. Hammasini tushundingmi? Oyye, oyye! Ketamiz! Tezroq bo'l! Salom. Menga kimdir qo'ng'iroq qilish kerakmi? Nega bunday deyapsiz? Qarasam, xuddi 13 yoshli qizaloq o'xshab telefonni quchoqlab o'tiribsan. Bilmadim, hech kim. Unday bo'lsa, o'rningdan turib menga yordam bersang bo'larmidi? Opajon, hoziroq ketishim kerak. Bundan biror yaxshi narsa chiqishiga ishonmayman. Nimadan? O'zing yaxshi bilib turibsan, anavi Jinurgur federalni nazarda tutyapman. Men uni xabarchisiman. Bir kun kelib, guvohlarni himoya qilish dasturi orqali bu yerdan ketaman. Shunday ekan, imkon borda men bilan suhbatlashib qol. Agarda seni o'ldirib qo'yishmasa. Rufus Green o'tgan tunda uyimga o't qo'yish uchun yigitlarini jo'natibdi. Nima, bunda meni ayblayapsanmi? Ha, seni ayblayapman. Rufus Greenga men aytganim yo'q. Seni qimmatbaho bosqining to'g'risida. Aytgansan, Suzin. Bo'lmagan gap. Ey, xudo aldashni bas qil. Uyimda bolam bor edi, seni deb oilam zarar ko'rishi mumkin. Bu ishni men qilganim yo'q. Mana bu yerda 6000. Agar kvitansiyaga imzo qo'ysang, hoziroq pullarni senga beraman. Guvohlik berishingacha kutib turmoqchi edim. Ammo tushundimki, u holda yana bir marta ko'rishimizga to'g'ri kelar ekan. Bu sen uchun shunchalik og'irmi? Yo'q, bu senga og'ir bo'ladi. Seni boshqa ko'rishni istamayman, tushunyapsanmi? Faqatgina favqulodda holat bundan mustasno. Favqulodda holat deganing nimasi? Ya'ni hayot mamot masalasi bo'lgandagina, boshqa payt meni o'z holimga qo'y. Bunaqasi ketmaydi. Mark, biz bunga kelishmagandik. O'zing asosiy xabarchingga nega bunday qilyapsan?
Mustangligini qayerdan bila qolding? Buni hamma biladi-ku. Buni qaranglar, qizalog'i Mustangni bilar ekan. Uni qayerdan o'marding? Menga juda yoqdi. Sotib oldim. Qaysi bitinga? Cho'ntagimdagi 4000ning yarmiga. Qolgan yarmini senga bermoqchi edim. 4000 ni qayerdan ola qolding? O'sha yigitdan oldim. Qizil tuproq mehmonxonasidagi yigitdan. Mayli, pulni cho'z. Oramiz ochiqmi? Nimani nazarda tutyapsan? Nimani nazarda tutganimni yaxshi bilasan. Oramiz ochiqmi? Ha, pulni ber. Xo'sh, ko'ngil xushli qilib bo'ldingmi, fohisha? Qani gapir, pulni qayerdan olding? Axir aytyapman-ku, juda badavlat yigit. Menga yordam berdi. Sen uni bilmaysan. Bilishni ham istamaysan. Buni qilganing. Nega endi u senga shuncha pul berarkan? To'g'risini ayt. To'g'risini ayt deyapman. Qayerdan olding pulni? Uni ko'nglini xushladim mana nima uchun? U tarafga qara. Eshikni yop. Yaxshi. Ehtiyot bo'l. Xo'p. Ketdik. Qimirlama. Qovurg'alaring singan. Xo'sh. Bu hayot mamot masalasimi? Men atayin bu holatni keltirib chiqarishni nazarda tutmagandim. Bilasanmi nima? Agar kelishingni bilganimda, uni yoniga avvalroq borgan bo'lardim. Qani berchi. Tezda sog'ayib ketishingni tilab, ikki kishi nomidan. Buni kechib berdi. Seni shunchaki sog'inyapmiz. Muhabbat bilan Keti va Mark. Ey xudoyim, Mark. Sen menga mehribonlik ko'rsatgan yagona erkaksan. Eshikni yopishim mumkin. Rafiqamni aldashni bas qilishga harakat qilyapman. Ammo uning o'ylashicha sendan qochib, seni aldayotgan ekanman. Nazarimda hammani aldayotgandekman. Susan, quloq sol, sudgacha kechdan uzoqroq yur. Agar sudda ko'rsatma bermoqchi bo'lsang, risoladagidek ko'rinishing lozim. Jobiga qarshi. Mark, sen menga keraksan. Hamma paytdagidan ham ko'proq. Mabodo ketgudek bo'lsang, nima qilish kerakligini bilmayman. Quloq sol. Ahvoling yaxshimi? Hammasi joyida bo'ladi. Sendan talab qilinadigani faqat to'g'risini aytsang bas. Xo'pmi? Xo'p. Xo'p. Yangi sheriging bilan tanishishga tayyormisan? Kim bilan? Yangi sheriging bilan. Bob Singer, bu esa Mark Patman. Tajribasiz sherigini sudrab yurishim qolgandi. Bunga hojat qolmaydi deb o'ylayman, Bob. O'zingni tortib yurolsang bas. Bob Baltimoreda mafiya agent bo'lib ishlagan, ammo kimdir uni o'ldirishga uringan. Shu sabab byuro uni bu yoqqa jo'natishga qaror qildi. Nazarimda ular seni xabarching haqida ham yetarlicha xabardor.
Agar kimdir seni o'ldirmoqchi bo'lsa, seni boshqa joyga o'tkazishadi. Chunki javobgarlik degan narsa bor. Сатқын! Оң қолыңызды тепеге көтеріңіз. Faqat va faqat haqiqatni gapirishga qasam ichasizmi va Xudoning o'zi sizga madadkor bo'lsa? Ha, qasam ichaman. Marhamat, o'tiring. Janob Rivesni qachondan beri taniysiz? U qamoqdan chiqib uyimizda yashay boshlagandan beri. O'tgan bahorda adashmasam. Kuzdan beri. Kechirasiz, bunga ancha bo'ldi. Buning ustiga ozroq hayajonlanyapman. Kuzdan buyon. Yaxshi. Uning xonasida nimalarni ko'rganingizni bizga aytib bera olasizmi? Uni xonasidagi yashil sumkada 2 ta 40 mamiltiq bor edi. Yana 2 ta qora niqob ham. Yolg'onchi! Yolg'onchi! Katta rahmat, Smit xonim. Jasurligingiz uchun rahmat. Demak, cheklarni Paykantdagi bankka olib borib, naqdlashtirish ishlarida ko'mak bera boshlagansiz. Boshqa odamlar agar erkak kishi to'g'ri qilyapsan degudek bo'lsa, uni foydasiga to'g'ri qilayotganingizni anglatadi. Faberning maxsus uyi Pekoldan 41 chaqirim olisda. Suv ustadigan moslama yana buzilib qoldi. Nima, uni yolg'iz tuzata olmaysanmi? FBR qoidalariga ko'ra erkak agent ayol xabarchi bilan yolg'iz qolmasligi kerak. Shunaqami? Ammo menga unda deyishmagandi. Ha, menga ham buni aytishmagandi. Ammo aytsa yaxshi bo'larkan. Boshqa marka kerak emasligimni bilardim. U narkotik borasidagi hamma ishlarni baqaloq bobga topshirishni aytgandi. Ammo uni shahardan jo'nab ketayotganini bilgach va buni yuzimga aytishga jur'at yetmaganini ko'rgach, bunga shunchaki qarab tura olmadim. Seni ering bilan birga bo'lganman. Bunda xabaring bormi? Senga ering bilan birga bo'lganman deyapman, ahmoq sigir. Faqat menga baribir deya ko'rma. Go'yo bundan xavotir olmayotgandek, o'zingni tutma. Xavotir olmayapman, sendan xavotirdaman. Sen yaxshi hayotni shunchalar orzu qilgandingki, hatto menikiga ega bo'laman deb o'ylaganding. Ammo bunday bo'lmaydi. Chinusan. O'ylaymanki, har kim o'zi xohlaganini oladi. Mark FBRni tilla bolasiga aylandi. Hamma diqqat qilsin. Bu Mark Patman faoliyatining ilk yilidayoq har biringizga qaraganda ham 2 bora ko'proq jinoyatni fosh qildi. Agar katta-katta jinoyatlarni ochmoqchi bo'lsangiz, undan o'rnak oling. Keti esa ulkan uyga ega bo'ldi. Va albatta, bino jonatga ham. Rufus Green Meksikaga jo'nab ketdi. Denny Rons 30 mingga ega bo'ldi. Ammo hammasini ichib tugatdi. Baqaloq Bob esa Pakveldagi FBR bo'limini yolg'iz o'zi boshqaradigan bo'ldi. Hatto meni ahmoq ukam Bons ham jamoatchilik ishlari bilan qutuldi. Men esa qani topinchi nimaga erishdim. Sotqin! To'g'ri o'rningdan, Suzi! Adabini ber! Bosh kelma, Georgia!
Boş kelime kanı. Bola kal. Dur orningdan. Mana senga. Ahmoq. Mark Batman shaharga kelgan kun yo'q. Hayotim do'zaxga aylangandi. Xo'sh, Suzi, endi nima qilmoqchisan? Masalan, nima qilishim mumkin? Keyin meni Suzi deb chaqir. Masalan, rasmiy shikoyat qilmaysanmi? Buyuro seni shikoyatingga juda jiddiy qaraydi. Ko'rib turibman. Senga birovlar ustidan shikoyat qilishlari juda yoqadigan ko'rinadi. Xo'sh, nima qilishni istaysan? Bu borada yordam berishim mumkin. Nima bo'lsa ham qo'limdan keladi. Seni tez yordam bo'limiga olib borishsinmi? Shart emas. Sizga hisobot jo'natishim mumkin, ammo bu maxfiy agentimiz bo'lardi. Bu agent Clark. Buni sizga kim aytdi? Uning kimligini sizga aytishim mumkin, ammo bu tadbirimizni yo'qqa chiqarishi mumkin. Yaxshi, sizni tushundim. Elonis 9011. Xuddi shunday, janob Andre Hebbins. Mark, Susan ismli ayolni taniysanmi? Gaplashishni qat'iy turib talab qilyapti. Ha, taniyman. So'zlashuv xonasiga o'taman. Salom. Salom, janob Benuqson. Bilasanmi, aslida agent bo'lishing kerak edi. Suzi, meni qanday topding? Valdirashni bas qil, Mark. Men homiladorman. Shunday ekan. Xudoyim, Suzan. Suzan. U nima deganini bilishni istaysizmi? Ishonching komilmi? Bola undan ekanligiga ishonch komil emasligini. Men buni so'ramadim. Bola mendan ekaniga ishonching komilmi? Uni burchakka qisib borganingda. Quloq sol, 2 haftadan so'ng Pikevillega sudda qatnashish uchun boraman. O'shanda gaplashamiz, xo'pmi? Jinursun, nega buncha kechikding? Nima deyapsan? Mashinangni qanday qo'yganingni ko'rdim. Nega bu yerga ko'tarilishing buncha qiyin bo'ldi? Nimalar deyapsan? Mark, seni shaltog'ing bo'g'zimga keldi. Meni chuchurmoqchi bo'ldingmi hali, ablah? Bu yerda to'xtaganimni qayerdan bilding? Meni o'zim shu yerda turibman. Pikevilleda-ya? Xo'sh, buning uchun kim to'layapti? FBR. Demak, Bob Singer. Ha, xuddi shunday. Bob Singer nima uchun Pikevillda turishing uchun pul to'lamoqda? Seni hayotingni barbod qilishim uchun. Mana nima uchun? Chunki sen bilan yotganim uni jahlini chiqaryapti. Mana sababi qayerda? U baqaloq bilan esa yotkim yo'q. Axir shu dam olish kunlarida vaqt topaman degandim-ku. Yo'q, hozir. Yo'q, Suzi, buning iloji yo'q. Kun bo'yi oldindagi sudga tayyorgarlik ko'rishimga to'g'ri keldi. Bilasanmi, imkon bo'lganida uni o'ldirishim kerak edi. Suzi, kimni o'ldirishing kerak edi? Bunday demoqchi emasdim. Shunchaki og'zimdan chiqib ketdi. Xudo, o'zingga bir qarasang-chi, shunchalik hidlangansanki, hatto nima deyotganingni ham bilmaysan. Toshingni ter, Mark. Oxirgi marta qachon ovqatlanganding? Bugun biror narsa yedingmi? Kel, narsalarimni qo'yib chiqay, keyin biror joyga borib ovqatlanamiz, xo'pmi?
Yaxşı mı? Xop. Pulum yok. Shahardagi hamma meni o'lishimni istashadi. Guvohlarni himoya qilish xizmati nima bo'ldi? Ular xohlagan yerimga ketishim uchun pul berishdi. Keyin nima bo'ldi? Keyin nima bo'lardi? Men giyohvandman. Nima bo'ldi deb o'ylaysan? Mark, sen meni homilador holda va bir chaqasiz qoldirding. Mendan nima xohlaysan, Susan? Azob chekishingni istayman. Bolani nazarda tutyapman. Bola haqida xotiningga aytib beraman. FBRga ham aytaman. Baqaloq Bobni aytishchi, o'sha zahoti seni bo'shatib yuborishar ekan. Yana o'sha Bob. Uni sendan farqli o'laroq FBRni ko'rishga ko'zi yo'q. Yana kostyum kiygan 200 lamachi ablaqlarni ham. Balki u kostyum kiyib galstuk taqmas, lekin xabarchisi bilan ko'ngilxushlik qilmaydi. Susan, to'g'risini aytsam, seni ko'rgan kishi 5 oylik homilador ekaningga ishonmaydi. Aytishlaricha narkotiklar kichik ko'rsatar ekan. Bolani oldirish haqida o'ylab ko'rmadingmi? Shunchaki odamga o'xshab gaplashsak bo'ladimi? Sen meni qutqarmoqchi eding. Meni bu do'zaxdan olib chiqadigan odam kerak edi. Sen o'sha inson bo'lmoqchi eding. Susan, agar hammasini boshidan boshlashning iloji bo'lganida shunday qilgan bo'lardim. Shunchaki hammasini to'g'ri qilishga harakat qilyapman. Boshqa yo'l tuta olmayman. Ammo eng muhimi bu bola. Keti, ikkimiz uni ulg'aytirishimizni istaysanmi? Keti, kelamiz deysanmi? Men yaxshi onaman. Tushundingmi? Qo'ysang-chi, Suzi, hozir bolalaring qayerda? Hoziroq so'zlaringni qaytarib ol. Bunga qanday jur'at etding? Ey xudo. Senga nima bo'lgan, Suzi? Nimalar qilyapsan? Suzi, bu nima qilganing? Ikkimizni ham o'ldirmoqchimisan? Jinni bo'ldingmi? Ikkimizni deysanmi? Faqat sen o'zing hayotimni rasvo qilyapsan. Jin ursin. Sen bilan Chicagoga burni osmonda bo'lgan xotining yoniga borgudek bo'lsam. Balki xotinimni bu yerga tiqishtirishni bas qilarsan, chunki uning bu ishlarga aslo aloqasi yo'q. Sen hayotimni barbod qilding. Ey xudo, Suzi, shunchaki nima istashingni aytsang bas. Bu bola ikkimizniki bo'lishini istayman. U tug'ilganida yonida bo'lishini istayman. Uni otasi sifatida tug'ilganlik haqidagi guvohnomasiga imzo qo'yishingni xohlayman. Yana o'sha fohisha Keti va yaramas bolalardan voz kechishingni istayman. Qasam ichaman, yana xotinim haqida nimadir degudek bo'lsang. Bosh nima qilasan? Urasanmi? Qani ur, chunki umrim davomida erkaklar faqat meni kaltaklashgan. Doim. Nahotki shunchaki muammoyimizga birorta yechim topishning iloji bo'lmasa. Bizni muammoyimiz deysanmi? Bu faqat seni muammoying. Umrimda bu qadar baxtli bo'lmaganman, chunki hamma do'stlarimga FBR agentini farzandida tarbiya qilyapman deyman. Tushundingmi? Ey xudo, butunlay aqldan ozdingmi? Chindan ham senga farzandini tarbiyasini ishonib qo'yadi deb o'ylayapsanmi? Yo'qol, yo'qol, yo'qol! Shunday qilib bir qarorga kela olmadik. Shunday bo'lsa-da, bu hodisalardan o'zini yomon his qila boshladi. U ovqat yemas, uxlay olmasdi. Oylar davomida nima qilishni bila olmasdi. Va bir kuni u buni aytishga qaror qildi. Senga bir narsani aytishim kerak. Hozirmi? Ha. Boshqa birovga aytishimdan avval.
Bu men va Susan bilan bog'liq. Kerak emas. Hammasi tugagan, o'tmishda qolgan. O'tmishda qolmagan. Qani gapir. Meni kechir, Keti. Bu sen o'ylayotganingdan ham yomon. U sendan homilador bo'lib qolibdimi? Ha. Keti. Gapirma. Senga ichma demoqchi emasman. Xo'sh. Bu hammasi emas. Ey xudo, bo'ldi, bas qil. Yo'qol. Bo'ldi. Yo'qol. Yo'qol, lanata. Daf, bo'l. Bas qil. To'xta. Bo'ldi. Yo'qol. Jam. Jam. Jam, jam. Bas qal bo'ldi. Bo'ldi qal. Jam. Bu baxtsiz hodisa edi. Qasam ichaman. Agar chindan ham shunday bo'lsa, nega hech kimga aytmading? Biz janjallashib qoldik va baxtsiz hodisa sodir bo'ldi. Buni rejalashtirmagandim. Buni hammasini tan olish uchun Washingtonga bormoqchiman. Bunga majburman. Majbursan. Otam shunday qilishimni xohlagan bo'lardi. Otam deysanmi? Otang haqida qayg'uryapsanmi hali? Albatta umrimni so'nggi soniyalarini eslayman. Boshqacha bo'lish ham mumkin emas axir. Ammo odamlar faqat o'zlari bardosh bera oladigan narsalarni eslab qolishadi. Hech kimga og'iz ocha ko'rma. Hech kimga. Mayli, faqat ikkimiz oramizda qolsin. Bu bilan yashay olaman. Yaşay olaman. Men esa yaşay olmayman. Azizam, urunib ko'rdim. Shunchaki qo'limdan kelmaydi. Bu vaqtga kelib Mark jazoni o'tashga tayyor edi. Bunga loyiqman deb o'ylardi. Qasddan qilinmagan qotillik uchun o'rtacha 6 yil qamoq jazosi tayinlanadi. U esa 2 yilini o'taydi.
Juda afsusdaman. Markka 14 yil berishdi. U esa 10 yil o'tirdi. Hech qisi yo'q, vazifangni bajaryapsan. Keti uni qo'llab-quvvatlab turdi va shunday ko'rinishga harakat qildi. U Markni chiqishiga 1 yil qolganida olamdan o'tdi. Hammasi shunday bo'lgandi. Qanday harakat qilgandingiz, agent Patman? Bizga hodisaning detallarigacha kerak. Nazarimda bir soniya hammasini aytmoqchidek ko'rindingiz. Yo'q, men shuni nazarda tutgandim. Uni o'ldirdim. Uni bo'ynini sindirdim. Bu yerda sodir bo'lgan hodisa hammani hayratda qoldirdi. Odamlar bu ishni men sotgan kimsalardan biri qilgan deb o'ylashgandi. U meni qayerdan topganlarini aytgan, aks holda ularda birorta ham dalil bo'lmasdi. Bu yerda nimadir borga o'xshaydi. Albatta meni o'ldirganidan 9 oy o'tgach aybini bo'yniga olishga qaror qilgandi. Mahalliy itlarga esa men juda yoqqandim. Agar bu qadar ahmoq bo'lmaganimda o'zim farzandimni dunyoga keltirgan bo'lardim. Xudoning qahriga uchra, Mark. Bo'sha. Ular istagan narsasiga erishdi deganimda nohaq edim. Oxir oqibatda. Aslida eng so'ngida hech kim hech narsaga erishmaydi. Like I said, worst thing about being dead, you get too much time to think. Batmanlarning farzandlari toki 2000 yilda Mark ozodlikka chiqqunicha buvasi va buvisi qaramog'ida bo'lishdi. Susan Smith farzandlarini esa uning opasi ulg'aytirdi. Susanning sobiq turmush o'rtog'i hali ham Peckville yaqinida yashaydi. O'sha lahzada anglab yetdimki, hamma erishganlarim sarobga aylandi. Chunki men asosiy qoidani buzgandim. Federal agent va uning xabarchisi o'rtasidagi munosabatni. Hech qachon xabarching bilan yaqin bo'lma. Hayotning turli qirralarini vaqtida ilg'ay olish qobiliyatim bilan faxrlanaman. Buni ham boshqara olaman deb o'ylagandim. Unga chindan ham befarq emasdim. Bu borada yolg'on so'zlay olmayman. Hayotidagi asosiy muammolar men bilan birga ishlay boshlagach yuzaga keldi. U o'rindiqdan sakrab turib, menga tashlandi. Meni kaltaklay ketdi. Mushtlari, kaftlari bilan sochlarimdan tortardi. Aslo to'xtay demasdi. Bilasizmi? U meni to'xtamasdan urardi. Ha. Uni shunda mahkam ushladim va bu qilig'ingni bas qil dedim. Ammo bu harakatni qanday kuch bilan qilganimni anglay olmayman. Qanday kuch keldi o'sha paytda bilmayman. Oradan soniya o'tmay u yonimda yotardi. Jonsiz. Shunda samoga tikildim-u, nima qilay dedi, nima dedim. Film Sevimli telekanalida o'zbek tiliga o'girildi. Dublyaj artistlaridan Sayfulla Ikromov, Ahror Alijonov, Oybek Tohirov hamda Gulruh Pirnazarovalar ovoz berishdi. Dublyaj va ovoz rejissyori Sohib Nurmuhammedov, montaj ustasi Sherzod Abduhakimov, muharrir Xosiyat Rajabova. Film tugadi. Take me to another place where we can not be.